seni uzoq izladim, shovqinli yo'llar, notanish yuzlar va og'riqlar ichra. Milliardlab odamlar orasidan qalbim senga tortildi. Taqdirga ishonmasdim, ammo Rabbim seni tuhfa etib umrimga ma'no berding va barcha yo'llar zoya o'tmaganini anladim. Sen taqdirimning bosh yutug'i, ming yillardan so'ng topgan mukofotimsan. Yomg'ir ostida qalbimla izlab topgan eng yaxshi ayolim bo'lgin. Farishta bo'lmasam-da, xatolarim ko'p bo'lsa-da, sen bilan yashash osonlashdi va Tangrim menga baxtni his etishga ruxsat bergandek, har tong sening yoningda uyg'onib, jimgina ko'chib, vaqt ham ayirolmaydigan abadiy baxtim bo'lishingni istayman. Agar Tangrim yuborgan bo'lsa bu taqdir va butun umr izlab topgan baxtim uchun shu